Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Shuhrat Musayev. Bugungi videomizda Surxondaryo viloyati Sherobod tumanidagi tadbirkorlar masalasida bo'ladi. Albatta, biz hammamiz bilamiz va eshitdik ijtimoiy tarmoqdan televideniya orqali prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev har bir tadbirkor ikkita ishchi o'rni yaratsa, uni boshimda ko'tarib yuraman degan. Sherobod tumanida esa yuzlab ish o'rni yarataman degan tadbirkorlarni yo'lini to'sishdi. Bu borada tadbirkorlarning o'zini gapini eshitib va tegishli tartibda bu insonlarga yordam bersanglar. O'zimizni cheki-cheki qishloqlarda infrastruktura rivojlanib, ishchi o'rinlar yaralib, har holda 100-150 insonni qora qozoni qaynashiga sababchi bo'lib qolasizlar. Albatta videoni tomosha qilinglar va iltimos qilib qolaman, tegishli tartibda bu masalani ko'rib chiqishinglar. Assalomu alaykum, hurmatli O'zbekistonimiz prezidenti Shavkat Miromonovich va bosh vazirimiz Abdulla Aripovich va vazirlikda turgan yuqori turuvchi senat vazirlik rahbariyatlari. Men Surxondaryo viloyati Sherobod tumani mana shu Poshxirt qishlog'ida tug'ilib o'sganman. Hozirgi kunda 2014-yildan beri Sherobod tumani Bog'obod mahallasida tadbirkorlik bilan faoliyat ko'rsataman ko'p tarmoqli. Tadbirkorligim davomida bir xuddi mana shu turgan joyimizda cho'ldan yer olib, chorva kompleksi va tog'chilik xo'jaliklarini qurganman. O'sha yerda kichik tadbirkorliklar bilan shug'ullanib kelamiz. Sizni tashrifingiz mana shu Sherobod sement zavodi tashrifingizdan keyin shu yo'llarimizda mana shu muntazam yo'l Poshxirt qishlog'idan o'tganingizda bu yerlarni bog' qilish, obod qilish, ishchi o'rinlarni yaratish kerak degan topshiriqlaringizni televideniyada, matbuotda ko'rib xursand bo'lib, biz shunga azm qildimki, men o'z mana shu loyihamni amalga oshirish uchun mana shu yerdan tuman hokimini qarori bilan 6 gektar 25 sotix yerda qurilish materiallari, tosh, shevin, shlaka blok, gazablok va avtomobillarga siqilgan gaz avtoservislarini qurishni ahd qilib yer oldim men shu yerdan qaror bilan chiqarib. Maqsad o'sha loyihani amalga oshirsak, ushbu ko'kdan hududida 10 ta qishloq bor. Ko'proq mana katta qishlog'imiz 150 ming yillik qishloq, Poshxirt qishlog'imiz. Ishsizlar ko'p bu yerda, kambag'allik qatlamlari juda qalin. Kamida bu loyihamni ishga oshirsam 100 tagacha yaqin odam ishchi o'rin yaratiladi. Bu degani 100 ta kambag'al oilani ro'zg'ori tebraladi, qozoni qaynab xursandchilik baxsh qilgan bilamiz. Sizni oldingizda, Alloh taolaning oldida bu qilgan xayrli ishlarimizdan bir umr biz minnatdor bo'lib yuramiz sizdan ham Allohdan. Mana endi bizda ushbu loyihamizni oshirish uchun juda katta g'ovlar paydo bo'lib qoldi. Bu g'ovlardan birinchi bo'lib mana bank xodimlari Sherobod Xalq bankida bir yildan beri sarson bo'lib respublikasigacha murojaat qildik. Respublika bosh prokuraturasiga murojaatlarim ko'rilmasdan bank xodimlarini o'zi tarafdan necha barobarga yopiladi. Ana undan keyin Xalq bankidan men viloyat sanoat qurilish bankiga o'tkazildim. Hisob raqam o'sha yerga o'tkazib, kredit uchun qilingan mana garov loyihalarimi, biznes loyihalarim, ekologiya hamma hujjatlarim taq bo'lib borgandan keyin ham bankni sanoat qurilishni bankni boshlig'i Ulug'bek aka va ko'proq bizga yo'l to'sarlik qilgan bu kredit bo'limini boshlig'i Yo'lchi degan yigitimiz. Biz hattoki ish boshqaruvchilarimiz Respublika sanoat qurilish bankka jo'natgandan keyin ham shu xodim shunday shunday tashkilot desak, bu Yo'lchi degan bu da'vogar borib o'sha yerda bunga kredit bera olmaymiz. Garov ta'minoti 500 ming so'm bo'ladi, bor yo'g'i. 5.5 milliardga baholangan, ushbu davlat baholagan tashkilotlar davlat ro'yxatida turadi. Qo'lida litsenziyasi bor baholangan tashkilotlar. U bilan biz birga yana bankda garov sifatida respublika sizni hurmatli prezident bo'lamiz. Siz respublika tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash markazi tomonidan beriladigan imtiyoz 5 milliard so'mlik olinadigan kreditni 50%ga garov turishini u o'sha ham bizga beriladigan katta imkoniyat. Nima uchun biz ushbu imkoniyatdan foydalanmasligimiz kerak? Va chet eldan keladigan 8 ta texnika va tosh zavodimizni ham ertaga bank xodimlariga garov yetmaydigan bo'lsa, bir qismini bularga ham garovga berishga biz tushuntirishlar qildik ularga. Ikkinchi etapda bular olib kelingan texnika. Garov masalasida ham, hujjat masalasida hech qanday e'tirozlar ham yo'q bizda. Hamma hujjatlarim to'g'ri, faqat mendan ko'p shikoyatim bank xodimlaridan bo'lyapti. E'tibordan orqaga qolib ketyapmiz bizday tadbirkorlar. Muhtaram prezident bobo, siz mana shu yo'llardan o'tdingiz. Sement zavodimiz yangi ochilgan vaqt o'tdingiz. Bizga o'xshagan qani bu paytgacha berdi qani bironta obyekt qurildimi shundan keyin? Shu uchun Surxondaryoda tadbirkorlar yuragi yetishmaydi. Sabab bankdan imtiyozli kreditlarni ololmaymiz. Agar kredit olamiz desa 1000 ta ishchi o'rin ham yaratishimiz mumkin edi bu yerga. 1000 tagacha ishchi o'rin yaratishimiz mumkin edi. Lekin ushbu bank xodimlarini to'siq bo'lib
g'ovib shaxsiy manfaatda tamagirlik sifatidami nimaga tadbirkorga yo'l ochib bermasligini hozirgacha tushunib yeta olmaymiz. Muhtaram prezident bova, sizdan umidimiz katta, e'tibordan chetda qolmaymiz. Mana shu qishlog'imizda sizni duo qilamizki, ushbu loyihamni amalga oshirish uchun istangizni qo'yishingizni iltimos qilib qolamiz va 100 ta xonadonni ish bilan ta'minlashga va'da beramiz va loyihani amalga oshiramiz. Rahmat. Tadbirkor yo'liga to'siq bo'lishni davlat siyosatiga xiyonat deb qabul qilamiz bundan. Bu loyihamni amalga oshirish uchun bankka garov ta'minoti sifatida meni Bekmamat Fazliddin fermer xo'jaligimda nomidagi xususiy mulkim bo'lgan o'z mablag'imdan mana shu qurgan mana shu chorba kompleks, turar joylari, ishchilar uyi, chorba boqish joylari, yem ishlab chiqarish stanoklari, ushbu keyingi rejalashtirgan yangi binomiz hammasini umumiy qiymati bugungi kunda hozir baholangan turibdi 5.5 milliardga. Ushbu chorba kompleksda garov ta'minoti sifatida men bankga qo'yaman deganman. Sanoat qurilish bank xodimlari respublikasiga ushbu mana shu turar joyda 600 million so'mga olamiz deb g'araz niyatda noto'g'ri ko'rsatma berib, javob xati qaytarib o'rgan. Hurmatli yurtboshimiz, bu murojaatim, video murojaatim sizga birinchi marta bo'lyapti. Hurmatli bosh vazirimiz Abdulla Aripov, oldin bir necha bor internet ola Telegram orqali sizga murojaatlar qildik. Bu 8-chi marta murojaati mana 8 oy ichida. Faqatgina bu safar e'tiborni qaratib, to'g'ri baho berib bizni himoya qilasiz degan umiddamiz. Hurmatli yurtboshimiz, chin dildan sizga iltimos qilib so'rayapmiz. Mana chorva garov ta'minoti sifatida bankda ushbu chorva kompleksining umumiy maydoni 1 gektar bo'lgan. 5.5 milliardga baholash dalolatnomasi, kadastr hujjatlari qonuniy hammasi qilingan. O'zimda 2-chi fermer xo'jaligimda nomida turibdi. Fermer xo'jalik boshlig'i o'zimda oilam, turmush o'rtog'im bo'ladi. Shuning nomlari turibdi. Bu yerda e'tirozdan bo'lmay, boshqa bo'lmaydi. A, chetdan keladigan texnika bilan o'sha fondni kafilini olsak, bizni garov ta'minotimiz 170-180% ga yetarli bo'ladi. Tadbirkor yo'liga to'siq bo'lishni davlat siyosatiga xiyonat deb qabul qilamiz bundan.